Boshqa qoidani buzmang. A, bir safar yozmasangiz bo'lardi. Endi keyin safar. San hali kun nimaga chekding? Nimaga chekding deyapsan, ha? Oh, boshim. Uy! Ha, dada, tinchlikmi? E, asab ketayman. E, to'xtagin. San hali kun nima sigaret chekding? Bir oy bo'ldi-yu, dada, unga. San shunaqa chekadigan katta Yo, bola bo'lib yo, qolgan. Chekadigan bo'lib qolgansan, ha? Dada, Ha, usta bugun kela olmas ekan, vaqti yo'q ekan. Ha, yo'q, e, unda bugun bekorchi ekanman. Manga qara, san hali kun nima chekding? Chekadigan bo'lib qolding. Chekadigan bo'lib qolding san. Sham keldi, qishda sovqotmaslik uchun olamiz. Oling. Assalomu alaykum, aka. Ye, Lazmi, ke. I, menga qo'shaymi? Men ichmayman, aka. Ha, to'qqizdan bo'ling bitta qani. Yo, dada mushadam, aka. Ha, dadang indamay qol bitta. Aytmaysizmi? Qish keldi, qishda sovqotmaslik uchun, ha? Ya, o'tiribsizlarmi?